Bismillahirrahmanirrahim. Müslim'in mukaddimesi. فأما القسم الأول فإنا نتوخى أن نقدم الأخبار التي هي أسلم من العيوب من غيرها. أما birinci kısımda kesek, İmam Müslim kısımlarına bölgendi. Yani birinci kısımda keledigen bulsak, elbette biz kast kılamız. Netevekha diyeni, kast kılamız diyeni. Başka hadislerine nispeten ayıplardan salametrak bugün, sağlamrak bugün haberlerini takdim kılıçlıkimizdir. Biz yani özümüzü meneşu kitabımızda şimdi hadislerini mukaddem kılamız ki başka hadislerine, başka haberlerine nispeten ayıplardan salametrak bugün. Hadislerini mukaddam kılıçdakini kast kılamız ve yaxşı kılamız, dost tutamız diyen. İlacı barıca şunu mahkem işleyemiz. Ve enqa min en yakuna naqiluha ahla istikametin fil hadis ve itqanin lima naqalu lem yujad fi rivayetihim ihtilafun şedidun ve la tahlitun fahişun. Ve şu hadislerini nakil kılıçlar hadis ilmida istiqomat ahli va itqon ahli. Istiqomat ahli mana shu hadis ilmini yo'lida mustahkam turgan, davomli bo'lgan va itqon chuqur ilm egasi bo'lgan pishiq puxta ilmi bo'lgan insonlar bo'lishligidan anqo, ya'ni bo'lishligidan kelib chiqqan eng naqiy, eng tiniq bo'lgan hadislarni muqaddam qilamiz deyapti. İmom an-Navaviy sharhda aytadiki, bu yerdagi min, ya'ni anqo min degandagi min ta'liliya deydi. Ya'ni lomni ma'nosida. Anqo li an yakuna naqiluha degandek. Bu hadislarning naql qiluvchilari istiqomat ahli bo'lganligi uchun, itqon ahli bo'lganligi uchun eng tiniq bo'lgan eng sof bo'lgan degan ma'no kelib chiqadi. Ya'ni xulosa shunga boradi. Minni lomning ma'nosida ta'liliya deb qo'ysak, shunda tarjima qilishlik tushunishlik oson bo'ladi. Demak, Imom Muslim o'zining kitobida birinchi bo'lib keltiradigan hadislarning roviylari, naql qiluvchilari ahli istiqomatdir. Istiqomat ahlidir va itqon ahlidir. Lima naqalu shu naql qilgan ilmlarida, naql qilgan ilmlari, xabarlari, hadislarida mana shunday fazilat sohibidir. Lam yujad fi rivayatihim, bu kishilarning rivoyatlarida ixtilofun shadidun, qattiq ixtilof, wala taxlitun fahishun, va ochiq buzuq bir aralashtirishlik topilmaydi. Biz bularning hadisini muqaddam qilganligimizning sababi bularning rivoyatlarida qattiq ixtiloflar yo'q. Kichkina ixtiloflar bor, qattiq ixtiloflar yo'q. Va ozgina zarar qilmaydigan aralashtirishlik bor, lekin ochiq va xunuk bo'lgan aralashtirishlik yo'q. Taqlid degani aralashtirmoq degani. Yo san'atda yoki matnda aralashtirib olishlik. Bu narsalar yo'q deyapti. كما قد عصر فيه على كثير من المحدثين. Muhaddislarning ko'pchiligida mana shu narsaga ujratilganidek. Ya'ni ba'zan muhaddislarning ko'pida, ya'ni rivoyatlarda qattiq bir ixtiloflar va ochiq xunuk aralashtirishliklar usira ujratiladi. Va bana zalika fi hadisihim, va bu narsalar ularning hadislarida ba'da, ya'ni zohara degan ma'noda ravshan bo'ladi, ochiq bo'ladi, aniq bo'ladi. Ularning hadisida bu narsalar ko'ringan. Agar minni dan deb tarjima qilsa ham bo'laveradi. Lekin unda biroz
tushunishligingiz qiyin bo'ladi. Bu kamaga bog'lashligingiz kerak. Muhaddislarning ko'pchiligida shunda qattiq ixtiloflar va ochiq buzuq aralashtirishliklar uchratilganidek men muqaddam qiladigan muhaddislar hadislarning istiqomat ahli bo'lgan va itqon ahli bo'lgan noqillari bo'lishlikdan tiniqroqdir va sofroqdir. Ya'ni kamoga tegishli bo'ladiki, ba'zi olimlarda bo'ladi-ku, lekin meni muhaddislarim o'sha ba'zi olimlarda bo'ladigan kamchiliklardan tiniqdir demoqchi. Sofdir demoqchi. فإذا نحن تقصينا أخبار هذا الصنف من الناس أتبعناها أخبارا يقع في أسانيدها بعض من ليس بالموصوف بالحفظ والإتقان كالصنف المقدم قبلهم بس محدث لانين اتدان مناشو صنفنين خبرلارن نقل قيانمز ده qissa qilganimizda taqossayna degani qissa qilmoq, naql qilmoq, aytib bermoq. Bu kishilarning xabarlarini aytib berganimizda u xabarlarga boshqa xabarlarni ergashtirdik. Boshqa xabarlarni ulardan keyin keltiryapmiz. Avval eng mustahkam hadislar, undan keyin yana ba'zi hadislar keltiryapmizki, bu keyingi hadislarning sanatlarida o'zlaridan oldingi o'tgan sinfdek hifz, qattiq yodlashlik va e'tiqon, ilmda puxtalik, chuqurlik bilan sifatlanmaydigan ba'zi kishilar kelib qoladi. Yani ikkinchi darajali hadislar. Sanatlarda ba'zan shunday olimlar keladiki, hali birinchi sinfdagi olimlardek sifatlanmaydi. Yodlashligida, ya'ni hadislarini himoya qilishlik, muhofaza qilishlikda ba'zi kamchiliklari bor va ilmi chuqur emas, mustahkam emas. Yo'q, yomon degani ham emas. Al-annahum wa in kanu fima wasafna dunahum. Endi bu muhaddislar, ikkinchi darajadagi hadislarning roviylari albatta biz yuqorida sifatlagan narsalarda oldingi tabaqadan pastroq bo'lsa ham fa inna ismas satri was-sidqi va ta'atil ilmi yashmalahum. Albatta satr ismi, sidq ismi va ilm olish berishlik ismi ularni o'zining ichiga oladi. Ya'ni satr degani ayblari berkilgan degani. Ba'zi ayblari bor, lekin olimlar uni berkitadi. Ya'ni berkitadi degani e'tiborga olmaydi degani. Bir aybni berkitdingizmi, demakki mo'tabar emas u, e'tiborga olinmas ekan. Agar e'tiborga olinadigan ayb bo'lganda edi, berkitilmasdi. Va sidq bilan sodiq kishilar, ya'ni yolg'onchi emas ular. Yolg'on gapirmaydi. Yolg'on gapirishi mumkin emas. Va ilm olish berishlik. Ya'ni bulardan ilm olsa bo'laveradi. Bularga ilm bersa bo'laveradi. Mana shu 3ta masalada bular ham kirib ketadi. Bularni o'zining ichiga oladi. Ka'ato ibn Sa'ib, Ato ibn Sa'ibga o'xshab, va Yazid bin Abi Ziyodga o'xshab, va Lays bin Abi Sulaymga o'xshab. Mana shu olimlar to'g'risida ixtiloflar bor. Ba'zilar bulardan hadis rivoyat qilsa bo'ladi desa, ba'zilar bo'lmaydi deydi. Ba'zilar bularni zaif deydi, ba'zilar zaif emas deydi. Va adrobihim va shularning o'xshashlari. Bularning o'xshashlari min hummalil asari va nuqalil akhbari. Asarlarni tahammul qilgan va xabarlarni naql qilganlardan bo'lgan bularga o'xshaganlar. 3ta misol keltirdi. Ato, Yazid va Lays. Shularga o'xshagan hadislarni tahammul qilgan, ya'ni yodlab, hadis ilmini ko'tarib, boshqalarga yetkazib turgan va naql qiluvchilar. Siz yani muhaddis bo'lganingizdan keyin, hadis ilmini bilganingizdan keyin, rijollarni ham tanisiz.
bularının o'xshashlarini, tengdoshlarini ham bilib olasiz. Fahum va in kanu bima wasafna min al-ilmi was-satri inda ahli al-ilmi ma'rufin. Endi bular mana shu ikkinchi darajadagi muhaddislar. Agarchi ilm ahlining nazdida biz ilm va satrdan sifatlagan narsa bilan ma'ruf bo'lsalar ham, ya'ni bularda ilmi bor. İlim ahli muhaddislar bularni olim deb qabul qiladi va ayblari berkilgan. Ayblarni kechirishadi. Shu narsadan ma'ruf bo'lsa ham, ular tanilgan bo'lsa ham, faqoyruhum min aqronihim mimman indahum ma zakana min al-itqani wal istiqomati fi riwayati yafdulunhum fil hali wal martaba. Lekin ulardan boshqasi, ya'ni min aqronihim zamon e'tibordan ulardan tengdosh bo'lgan. Lekin ularning oldida, ularning huzurida biz o'sha rivoyatdagi itqon va istiqomatdan zikr qilgan narsalarimiz bo'lgan kishilar. Ilmi chuqur, ilmi mustahkam dedik, istiqomat ahli bo'lgan kishilar dedik shu rivoyat ilmida. Ular holatda ham, martabada ham ikinci derecedekilerden göre faziletli buladılar. لَنَّ هَذَا عِنْدَ اَحْلِ الْعِلْمِ دَرَجَةٌ رَفِيَةٌ. Çünkü bu ilim ahlinin nazdında yüde belen bir derecedir. وَخَصْلَةٌ سَنِيَّةٌ وَنِهَايَتَّ قِيمَتْلِ بِرْ خِسْلَتْتُرْ. Nihayette kıymetli bir huluktur. Yani itkan ahli ve istikamet ahli buluştuk. Hani? Görüyorsunuz ki istikamet her kimye nasip kime yaptı ki o. Köptülü yaşlı insanlar ilim yolu da az güne yürüp, bir yıl yürüp, beş yıl yürüp, on yıl yürüp, çıkıp getirip duruyanlar köp böyle yaptı ki o. Elbette başıge bir bahane keli yaptı. Lekin bana bu kişiler her kendi halette istikamet ahli bugün. İlim yolu da, hususan hadis ilimin yolu da nihayette mahkem buluşken. Şunun için hiç kim ulaya tenkemeyedir. ألا ترى أنك إذا وازنت هؤلاء الثلاثة الذين سميناهم عطاء ويزيد وليس بمنصور ابن المعتمر وسليمان الأعمش وإسماعيل ابن أبي خالد في إتقان الحديث والاستقامة فيه كرمي سامة البتة سيم بس حاضر أطلرنا أيتكن 3 كشيني مناشو 3 كشيني يعني عطاني يزيدني ليسني Mansur bin Mu'tamirga, Sulaymon al-Amashga, Ismoil ibn Abu Xolidga hadislarning itqonida, hadislarni chuqur tushunishlik, mustahkam tushunishlik va hadis ilmida istiqomat ahli bo'lishlikda bir muvozanaga solganingda, ya'ni bir tortib ko'rganingda, o'lchab ko'rganingda, solishtirib bir muqobala qilib ko'rganingda vajadtahum mubayyinina lahum ularını ulardan farklı ekanligini ko'rasan, mubayyinin farklı bo'luvchi ekanligini ko'rasan. La yudanunahum va ularga yaqinlasha olmaydi ham. Ya'ni Ato, Yazid, Layslar, Mansur, Sulaymon, Ismoillarga yaqin kelisha olmaydi. Siz o'zi bir zamonda yashagan muhaddislar. Lekin hadisda shu mustahkamlik va istiqomat, davomiylik. Mana shu sifatlarda teng kelmaydi. La shakka 'inda ahli al-'ilmi bil hadis fi zalika lillazi istafada 'indahu min sihhati hifzi Manzur wal A'mash wa Isma'il wa itqanihim li hadisihim. Yani la yudanunahum La şekki inde ahlil ilmi bil hadisi fi zalike. Bu nasıl doğrusu hadis ilmi yani şu meselelerde hadis ilmi doğrusundaki ilim ahlinin nazında hiç kendi şey şüphe yok. Yani şu ikele tabakanın birbirine teng bulmasıdaki. İkelesi hem faziletli, ikelesi hem alim. Lekin bula teng bulmasıdaki hatta ki ikinci tabakadaylar, birinci tabakadaylar ki yaqinlashalmasliklari bu ilmlarni biladigan hadis ilmidan xabardor bo'lgan ahli ilmning nazarida shak shubhasi sobitdir.
billazi istafaza anhum indahum min sihhati hifzi Mansurin. Mana Mansur Amash Ismoilning hifzining sihhati va o'zlarining hadislardagi itqonining sihhati to'g'risida nazdlarida ilm mustafiz bo'lgan kishilar uchun. Mustafiz degani ko'p bo'lgan degani. To'lib toshgan degani. Istafaza degani mashhur bo'lgan, to'lib toshgan, ko'paygan degani. Ya'ni Mansur Ismoil Amash. Bular nihoyatda kuchli olimlar. Bularning hifzi, ya'ni hadislarni qanchalik muhofaza qilishligi va hadislarni qanchalik chuqur bilishligi, qanchalik mustahkamligi va bularning istiqomat ahli ekanligini to'g'risida sizda ko'pgina ma'lumotlar bo'lsa, unda hech qanday shubha qilmasdan yuqoridagi xulosaga kelasiz. Va annahum lam ya'rifu misla zalik min ato'in va yazida va layzin. Va muhaddislar bunga o'xshagan mukammallikni ato, yazid va layz tarafida ko'rmadilar, tanimadilar. Ato'da, yazidda, layzda bunchalik bir fazilat yo'q. Qaraymiz, shaxslar to'g'risida, olimlar to'g'risida gaplashyapmiz. Hadis ilmi qanchalik bir nozik ilm. Ya'ni ato, yazid, layzlarning darajasi unchalik emas deyishdan maqsadimiz olimlarning darajasini bayon qilishdi xolos. Ularni masxara qilib, haqorat qilib, aybini ochib, pastga urishlik emas. Agar bu niyatlarda qilsangiz harom bo'ladi, g'iybat bo'ladi. Hadis ilmida ulamolarni pastga urmagan holatda, haqorat qilmagan holatda, kamsitmagan holatda ularning butun holatlarini bayon qilishlik kerak. Chunki hadis ilmi dindir. Nihoyatda muhim ilm. وفي مثل مجرى هؤلاء إذا وازنت بين الأقران إنه شلالنين يولي أخشى جانده تينداشلالنين أرتسنة برسالشتر كور جانده كابن عوف وأيوب السختياني مع عوف بن أبي جميلة وأشعس الحمراني سيز ابن عوف بلان أيوب سختيانيني Avf bin Abu Jamila va Ash'as al-Humroni. Shularga bir solishtirib ko'rsangiz. Bular tengdosh olimlar. Zamondosh olimlar. Va huma sahib al-Hasan va Ibn Sirin. Va bu ikkalasi ya'ni Avf bin Abu Jamila va Ash'as ikkalasi Hasan Basri va Ibn Sirinning shogirdlaridir. Qarang qanchalik katta tobiinlardan dars olishgan. كما أن ابن عون وأيوب صاحباهما و يقارن آيات كلامزدك ابن عون وأيوب سختياني لرهم حسن بسرين و ابن سيرين شاقتلار بوغندك قالين تور الاسيام يعني هر اكت اكت دن نهاية تكت عالملانين شاقتلار إلا أن البون بينهما وبين هايزين بعيد في كمال الفضل وصحة النخل Lekin bularning o'rtasidagi baun, ochiqlik, farq va bularning o'rtasidagi masofa baidun, juda uzoqdir. Fazlning kamolatida va naqlning sihhatida. Qarang, ba'zi olimlar agarchi ustozi bitta bo'lsa ham, bir-biridan nihoyat darajada fazilatli bo'lyapti va naqli nihoyatda sahih bo'lyapti. Va in kana auf va ash'as g'ayra madfu'in عن صدق وأمانة عند أهل العلم أجرت عوف وأشعس أهل العلم نازدا صدق وأمانة طرفدان دفع كل نوجب ومسألهم يعني عوف بلان أشعس بلان مقبول بلان يحشى عالملار عالملار بلان رد كميدة بلان صادق مس دميدة و أمانة أهل مس دميدة لكن بلان أشعس بلان عوف Ayyub Saxtiyoniyga va Ibn Avunga hech qachon teng kelmaydi.